Mehr va saxovatli bo'lish, insonlarga yordam ko'rsatish xalqimizga xos fazilatlardandir. Yiqilganga suyanchiq bo'lish, o'zgalarga ko'maklashish azal-azaldan qon-qonimizga singib ketgan. Shuningdek, aholi bilan yuzma-yuz muloqotlar o'tkazish, fuqarolarni qiynayotgan muammolarni tinglab, ularga qonun doirasida ijobiy yechim topish bugungi kunda an'anaga aylandi. Ayniqsa, deputatlar asosiy vaqtini saylovchilar orasida o'tkazib, ularni o'ylantirayotgan muammolar yechimi yo'lida izlanmoqda. Yo'lga chiqamiz, baxim, fuqarolarimizni holda xor olamiz. Kuni kecha xalq deputatlari Olmaliq shahar kengashi deputatlari tomonidan Navro'z, ezgulik va sadoqat bayrami arafasida ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan hamshaharlarimiz holidan xabar olinib, oziq-ovqat jamlanmalari tuhfa etildi. Salom alaykum, qandaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Ishingiz yaxshimi? Bayramlik olib keldik. Sizga bayramingiz bilan azimas bo'lsa, mana sovg'amizni qabul qiling. Rahmat. Joningiz aman bo'lsin. Sizga o'xshagan matonatli ayollar ko'p bo'lsin. Bayram yaxshi o'tsin. Yaxshi o'tsin. Kasal yotgan yoki hayot zarbalari oldida ojizlik qilib qolgan fuqarolarimizga moddiy va ma'naviy ko'mak berayotgan deputatlarimiz xalq e'tirofiga sazovor bo'lmoqda. Спасибо большое. Всех с праздником поздравляю тоже. Yangilanish, yosharish fasli hisoblanmış Navro'z bayrami arafasida xalq deputatlari Olmaliq shahar kengashi deputatlari tomonidan Olmaliq shahrining ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qatlami o'rganilib, ular holidan xabar olindi hamda oziq-ovqat jamlanmalari tuhfa etildi. Lekin ana shunday deputatlarning ichida shunday deputatlarimiz borki, ular hamshaharimiz, ya'ni 4 yoshli Mubinaxonning hayotini saqlab qolishdi. Biz hozir ushbu qizning holidan xabar olish uchun tashrif buyurdik. 2016 yil Olmaliq shahrida Mubina ismli qizimiz yurak xastaligi bilan dunyoga keladilar. Lekin mana oradan bir qancha vaqt o'tib, deputatlarimizning tashabbuskorligi tufayli qizimiz bu kasallikdan davo topdilar. Biz hozir shu xonadonga tashrif buyurdik. Obajon, assalomu alaykum avvalambor. Bu jarayon o'zi qanday kechgan? Qizimizni tug'ilganida bilganmisizlar shunday xastalik bilan tug'ilganlarni? Keyin qayerlarga murojaat qilgansizlar? Murojaat qilay mahallaga deb bordim, mahallaga. Hozir deputatga murojaat qilamiz, agar rozi bo'lsa, keyin javobini aytamiz dedi mahalla raisi. Keyin deputatga murojaat qilgan ekan, bo'ldi, qilib beraman debdi. Keyin u deputat telefon qildi, tayyor bo'linglar, banitsiyaga olib ketamiz dedi. Operatsiyaning o'zi qanchaga tushdi sizlarga? 37 millionga tushdi. 37 millionda Farhod aka o'zlari to'lab berdi. O'zlari to'lab berdi. Farhod aka Umarovga o'zimga minnatdorchiligimni bildiraman. Shu inson tufayli qizim ancha oyoqqa turdi, mana operatsiyalarni o'tkazib berdi. Ming rahmat, dunyo turguncha tursin, umrlari uzoq bo'lsin shu insonda. Shu insonga o'xshagan deputatlar ko'payaversin. Haqiqatan ham yordamga muhtoj insonlarga har tomonlama ko'mak berish xalqimizga xos ezgu an'analardandir. Buning natijasida yordamga muhtoj yurtdoshlarimiz o'zlarini jamiyatning to'laqonli a'zolari sifatida davlatning, el-yurtning e'tiborida ekanligiga yana bir bor ishonch hosil qilishadi.